Assalomu alaykum. Dunyo xabarlari bilan studiyada Shahnoza Qurbonboyeva. Dastlab xabarlarning qisqacha mazmuni bilan tanishing. Ukraina mudofa vazirining ta'kidlashicha, Ukraina Qrimni jangsiz ozod qiladi. Erdo'g'on Turkiyaning 5-chi avlod qiruvchi samolyotini ko'rsatdi. AQShda 100ga yaqin mashina to'qnashdi, qurbonlar bor. Falastindagi hayvonot bog'ida sher 6 yoshli bolani g'ajib tashladi. Qrimni ozod qilish yarim orol hududida to'g'ridan-to'g'ri janglarsiz amalga oshirilishi mumkin. Bu haqda Ukraina mudofa vaziri Aleksey Reznikovga tayanib The Atlantic nashri xabar berdi. Qrim Ukraina uchun strategik ahamiyatga ega. Reznikov Kiyev qarshi hujumni amalga oshirishning sof harbiy imkoniyatlarini ko'rib chiqmayotgani, gap yarim orolni ozod qilishning harbiy siyosiy yo'li haqida ketayotganini aytdi. Ukraina mudofa vaziri Rossiya Qrimni o'ziga xos qal'aga aylantirayotgani haqida gapirdi. Rossiya yarim oroldagi avtomobil, suv va temir yo'llarini to'sib qo'ygandan keyin yarim orolda qo'nim topgan ko'plab ruslar boshqa joyda yashash yaxshiroq ekanini tushundi, deydi u. Reznikovning ta'kidlashicha, noqonuniy qurilgan Qrim ko'prigidagi portlashlardan keyin rossiyaliklarning bir qismi allaqachon yarim orolni tark etgan. Biz Qrimni jangsiz olamiz, ta'kidladi Ukraina mudofa vaziri. U yarim orolni deokupatsiya qilish bo'yicha allaqachon batafsil rejalar ishlab chiqilganiga to'xtalib, Qrimning Ukraina va Rossiya tomonidan qabul qilinishi o'rtasidagi tub farqni aytdi. Rossiya uchun Qrim har doim harbiy baza bo'lib qoladi. Ukraina uchun Qrim xilma-xillik makoni va bizni global janubga eltuvchi ko'prikdir, dedi Reznikov. Avvalroq Zelenskiy Ukraina qurolli kuchlarining bo'lajak qarshi hujumi vazifalaridan biri Qrimni ozod qilish ekanini ta'kidlagan. Biroq prezident tafsilotlarni oshkor qilmagan va ko'p narsa g'arb qurollari yetkazib berilishiga bog'liqligini aytmoqda. Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdoğan Turkiyaning 5-chi avlod Kan qiruvchi samolyotini namoyish qildi. Bu haqda Anadolu xabar berdi. Erdoğan Anqaraning Qahramon Kanzan tumanida joylashgan aerokosmik kompaniyasi markazida aviatexnikani namoyish qilish paytida nutq so'zladi. U mudofa sohasidagi zamonaviy ishlanmalar tufayli Turkiya barcha sohalarda, dengizda, quruqlikda, havoda va kosmosda o'zini namoyish qilayotganini aytdi. Tadbir davomida Xurjit samolyoti, Atak 2 vertolyoti, Anka 3 zarba beruvchi droni va 5-chi avlod mahalliy samolyotlarining so'nggi ishlanmalari taqdim etildi. Kan qiruvchi samolyotining sinovlari kelgusi yillarda yakunlanishi rejalashtirilgan. Shundan so'ng eng ilg'or xususiyatlarga ega samolyotlar Turkiya harbiy havo kuchlariga topshiriladi. Kan qiruvchi samolyoti harbiy havo kuchlariga topshirilgandan keyin Turkiya dunyoning 5-chi avlod samolyotlarini ishlab chiqaradigan 5-chi davlatdan biriga aylanadi. Bu mamlakatimiz faxridir, dedi Turkiya prezidenti. Erdo'g'on Turkiyada ishlab chiqilgan Xurjet samolyoti loyihasiga ham e'tibor qaratdi. Xurjet yaqinda Turk qurolli kuchlari tomonidan qabul qilinadi. U dengiz flotining harbiy kemalari bortida ham joylashtiriladi. Xurjet mahalliy radarlar va turk qurollari bilan jihozlanadi. Ular harbiy havo kuchlarining F-16 flotining o'rnini qisman egallaydi, deydi prezident. Erdo'g'on Turkiya do'st davlatlari va ittifoqchilar ehtiyojlari uchun yana bir mahalliy samolyot Xurkush ishlab chiqarishni yo'lga qo'yganini aytdi. Bugungi kunda Xurkush ishlab chiqarish maydonchasini xalqaro maydon deb atash mumkin. Birinchi samolyotlar tez orada Niger va Chad davlatlariga eksport qilinadi, dedi u. Bundan tashqari siyosatchi Turkiya tomonidan ishlab chiqilgan yangi zarba beruvchi Anka 3 droni parvozi yaqin kunlarda amalga oshishini aytdi. U muhim vazifalarni bajarish uchun mo'ljallangan, dedi siyosatchi. 20 yillik sayyor harakatlar tufayli Turkiyaning mudofa sektoridagi import o'rnini bosish darajasi 80%ga yetdi. Biroq bunda to'xtab qolmoqchi emasmiz. Buning ortidan yangi tashabbuslar bo'ladi, dedi u. Erdo'g'on Turkiya mudofa kompaniyalari ishlanmalari bugungi kunda dunyoning o'nlab mamlakatlariga eksport qilinayotganini ta'kidladi.
Akşin Illinois штатыда чайын бораны тufayлы 100-ге якын машина тоқнашып кетті. Бу хақта махалли полиция хабар берді. Йол транспорт ҳодисаси оқибатида 6 кіші халоқ болған, 30-дан артық адам жарохатланған. Ҳодиса катта йолда содир болған. Полиция чайын бораны вақтида 40-60 та жеңіл автомобиль ва 30-ге якын юк машинасы тоқнашып кеткені улардан иктасы янып кеткенін хабар қылмақта. Hozirda kasalxonaga 30dan ortiq jarohatlanganlar yuborilgani haqida ma'lumotga egamiz. Avariyada 6 kishi halok bo'lgan dedi politsiya. Qurbonlar orasida 2 yoshdan 80 yoshgacha bo'lgan odamlar ham bor. Hodisaga kuchli shamolning dalalardagi tuproqni uchirib ketgani sabab bo'lgan. Natijada qum bo'roni boshlangani va bu esa magistralda ko'rishni nolga olib kelgan. Falastinda hayvonot bog'iga tashrif buyurgan 6 yoshli bolani sher g'ajib tashladi. Bu haqda Daily Mail xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, bola hayvonot bog'iga oilasi bilan kelgan, politsiya voqea yuz berganini tasdiqlagan. Bola qafasga juda yaqin kelganda sher uni tishlari bilan ushlab olgan. Bundan tashqari bola xavfsizlik qoidalarini buzgani va to'siqdan oshib o'tishga uringani aytilmoqda. Marhumning oilasi esa buni rad etgan. Hozirda hayvonot bog'i yopilgan, tergov ishlari olib borilmoqda. Ommaviy axborot vositalarining xabarlariga ko'ra, bu hududda hayvonot bog'ida saqlanadigan hayvonlarning odam o'limiga sabab bo'lishi bilan bog'liq birinchi holat. Hodisa ortidan hayvonot bog'larini yopish bo'yicha chaqiriqlar yangragan. Siz xorij xabarlari bilan tanishdingiz, voqealar rivojini esa daryo orqali kuzatib boring. Omon bo'ling.